96 qism. Ma'naviy tarbiya kerak. Bolamiz yo'talsa, istmasi ko'tarilsa, darhol doktorga olib boramiz. Yarim kunda ham, yarim tunda ham. Mashina kerak bo'lsa, mashina. Vaqt kerak bo'lsa, vaqt. Pul kerak bo'lsa, pul. Tanish kerak bo'lsa, tanish topiladi. Nima qilib bo'lsa ham, bolamiz tanasidagi darddan xalos bo'lish kerak. Farzandimizdan ko'ra biz ota-onalar ko'proq aziyat chekamiz. Dilbandimiz sog'aygach esa hamma tashvishlar bir zumda tarqaydi, xotirjam tin olamiz. Ammo farzandimiz axloqi dardga chalinsa, qanday yo'l tutamiz? Axloqiy istmas ko'tarilsa, qanaqa chora ko'ramiz? Tili qiynalsa, gap qaytarsa, ko'ngli aynisa, hurmatsizlik qilsa, qulog'i og'risa, itoatsizlik qilsa, uni davolashga qanchalik shoshilamiz? To'g'risi, ko'pchiligimiz farzandimiz axloqi buzilganida, masalan, onasiga gap qaytarsa, qo'shniga o'qraysa, yolg'on so'zlasa, tanasiga zirabcha kirganchalik tashvishlanmaymiz. Holbuki, ma'naviy dard jismoniy darddan og'ir bo'lsa og'ir, aslo yengil emas. Shunday ekan, farzandi oyog'i cho'loq, qo'li maymoq, tili soqov, ko'zi g'ilay bo'lishini istamagani kabi, har bir ota-ona zurriyotlarining ma'naviy, ruhiy, axloqiy tomondan ham salohiyatli bo'lishi uchun vaqtida qayg'urish kerak. Ziyovuddin Rahimning Baxtli hayot sari kitobidan.